Assalomu alaykum hammaga. Bugungi onlayn multi-level safer darsimizning yana bitta videosini ko'rishga xush kelibsizlar. Ismim Azimjon. Mana shu multi-level safer marafoni o'qituvchilaridan biri hisoblanaman. Demak, bugun biz sizlar bilan multi-levelning listening qismi bo'yicha to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Dars boshlashimizdan oldin qisqacha o'zim haqimda ma'lumot bersam. 3 yildan beri Registon o'quv markazida o'z faoliyatimni davom ettirib kelmoqdaman. Shu faoliyatim davomida yuzlab o'quvchilarni o'zlari istagan natijalarga erishishiga ko'maklashib kelmoqdaman. Umid qilaman, bugungi darsimiz ham sizlarda shu imtihon bo'yicha qiziqtirgan barcha savollaringizga javob bo'la oladi. Unda sizlar bilan boshladik. Demak, multi-level listening section. Demak, multi-level listeningda bugungi onlayn darsimizda biz sizlar bilan multi-leveldagi asosiy savol turlari bilan tanishib chiqamiz va ularga qanday javob berishni o'rganamiz. Shuningdek, darsimizda davomida mana shu savol turlaridan birini sizlar bilan to'liq o'rganamiz va dars jarayonida sizlarning darajalaringizni ham listeningda qanday ekanligini, ya'ni tinglab tushunishda qanday ekanligini o'rganib bilib olamiz. Shuningdek, darsimizda oxirida shu listeningni o'stirishga oid, rivojlantirishga oid bo'lgan ba'zi bir takliflar va tavsiyalarimizni berib o'tamiz. Demak, multi-level o'zi nima ekan va multi-level section'i qanday amalga oshirilar ekan? Bilganlaringizdek, multi-level listeningda 6 ta part bo'ladi, ya'ni 6 ta qismdan iborat bo'ladi. Va o'rtacha mana shu 6 ta qismni to'liq eshitib tugatib o'tishlaring uchun o'rtacha sizga 15 minut talab qilinadi. Multi-level boshqa imtihonlardan farqli shundaki, unda siz 2 marta audioni eshitish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Albatta, savollar boshida osonroq bo'lib, keyingi savollarga o'tgan sari qiyinlashib, murakkablashib boradi. Multi-level listening unaqa qiyin bo'lim emas, lekin o'zingiz ustingizda qattiq ishlasangiz, ishonaman, bu bo'limdan o'zingiz istagan natijaga ega bo'lasiz. Demak, birinchi savol turi. Multi-levelda birinchi savol turi albatta boya aytgandek dialog shaklida amalga oshiriladi. Qanday dialog shaklida amalga oshiriladi? Demak, dialog deganda o'zingiz sizlar bilasizda, ikki kishi o'rtasidagi suhbat bo'ladi. Multi-levelda part 1 da sizlar faqat shu dialogning birinchi qisminigina audio holatda eshitasiz, ikkinchi qismi sizda javob holatda berilgan bo'ladi. Sizni vazifangiz mana shu birinchi insonni audiosini eshitib, ikkinchi inson deydi, ya'ni pastda yozilgan savol varaqasida yozilgan javobni berish hisoblanadi. Javobni moslab berish hisoblanadi. Demak, o'rtacha nechta savol beriladi? Part 1 da o'rtacha 8 ta savol beriladi. Bu savollarga qanday javob berishimiz kerak? Albatta, grammatika va logikani ishlatgan holatda javob bersak, o'zimiz istagan maqsadga erishamiz. Xo'p, qanday qilib javob berishimiz kerak? Misol uchun, pastda mana namunamiz turibdi. What was her name? Mana shu bir dialogning birinchi insonning gap hisoblanadi. Buni siz audio tarzda eshitasiz. Mana pastda esa javoblar turibdi. Javoblarning faqatgina o'zigina sizda ko'rinib turadi savol varaqasida. Albatta, bunga qanday javob beramiz? Savol qiyin emas, oson va buni savolni siz 2 marta eshitasiz audio shaklda. Va pastda albatta logika ishlatgan holda va grammatikani ishlatgan holda mana shu savollarga javob berasiz. Variantlarga e'tibor bersak, A variant umuman mos kelmaydi, chunki savolga e'tibor bersangiz, o'tgan zamonda o'zi berilyapti. A B shaklda bo'lsa, gapga juda ham ma'no jihatidan, logika jihatidan mos keladi. C javob umuman gapga mazmun jihatidan to'g'ri kelmaydi. Demak, bu turdagi savolni bajarishimiz uchun albatta biz grammatikamiz yaxshiroq bo'lishi kerak va albatta logikamizni ishlatishimiz kerak. Ikkinchi savol turimiz albatta bu gap filling savol turi hisoblanadi. Bu savol asosan monolog shaklida amalga oshiriladi. Monolog deganda bitta inson biror bir narsa haqida sizga ma'lumot beradi. Masalan, muzey haqida, yoki tabiat haqida, yoki bayram haqida, yoki biror bir kecha haqida sizga ma'lumot beradi. Va mana shu ma'lumotning umumiy mazmuni sizda tekst ko'rinishida yozilgan bo'ladi va tekstingizda so'zlar tushirib qoldirilgan bo'ladi. Sizda vazifangiz shu audioni eshitish jarayonida shu so'zlarni to'g'irlab topish va to'ldirish hisoblanadi. O'rtacha bunda 6 ta savolga javob berishingiz kerak. Va albatta o'sha to'ldirishingiz kerak bo'lgan joyga faqat bittagina so'z
yoki son yoki so'z bilan son kelishi mumkin. Bunda bizga nima yordam beradi? Bunda albatta bizga boya aytib o'tganidek grammatika va shuningdek prediction qobiliyati, ya'ni bashorat qilish qobiliyati sizga javoblarni oldindan topishga va savollarni to'liqroq, chuqurroq tushunishga yordam beradi. Misol uchun mana bizdan na pasta namuna ko'rinib turibdi. Ko'rib turganingizdek mana gap yozilgan, pastda esa ikkita bo'sh joy qoldirilgan. Sizda vazifangiz albatta birinchi navbatda predictiondan foydalangan holatda mana shu bo'sh o'ringa nima keladi? Ot keladimi, sifat keladimi, son keladimi topib olish va albatta grammatika jihatdan e'tibor berib, shu bo'sh joyni to'ldirishdan iborat bo'ladi. Undan keyingi savol turimiz bizda matching speaker savol turi hisoblanadi. Matching speakers bu qanaqa savol turi hisoblanadi? Bunda sizga 4 ta audio beriladi, ya'ni 4 ta inson turli xil mavzularda gapiradi. Albatta, mavzular bir-biriga o'xshash bo'ladi va past yon tomonda bo'lsa speakerlarni albatta descriptionlar, ya'ni shu insonlar gapirgan mavzular haqida qisqacha description, ya'ni ta'riflar berilgan bo'ladi. Sizda vazifangiz nima bo'ladi? Shu gapirgan insonga mos audioni, ya'ni description, ya'ni ta'rifni topishingiz kerak bo'ladi. E'tibor bersangiz, bizda bor yo'g'i 4 ta speakerimiz berilgan, lekin bu tomonda bizda 5 ta description bor. Bu degani bitta ta'rifimiz, ya'ni descriptionimiz ortiqcha degani. Ya'ni bu narsa bizda birozgina chalg'atishi mumkin. Shu sababli iloji boricha bu turdagi savolga kelganlikda diqqatimizni, konsentratsiyamizni to'plagan holda javob bersak, ancha oson bo'ladi. Bu 3-chi turdagi savol turimizda. A 4-chisi, 4-chi partda albatta bizga hammaga ma'lum maps, ya'ni xaritalar beriladi. Maplar ko'pincha monolog shaklida va ba'zi holatlarda dialog shaklida ham kelishi mumkin. Ya'ni bitta inson biror bir joyni, joylashgan joyini, u yerda nimalar borligini ta'riflab berishi mumkin, yoki bo'lmasa ikki inson shu biror bir joyda nimalar borligini, qanday narsalar borligini bir-biri bilan suhbat asosida joylashgan o'rnini tushunishi mumkin. O'rtacha bunday savol turlarida 5 ta savol beriladi va albatta bu turdagi savolni bajarish uchun sizdan so'z bo'yligi va albatta xaritalar bilan ishlaganlik uchun direction, yo'nalishlarni siz yaxshi ajrata olishingiz kerak. Misol uchun mana bizda 3 ta joy qayerdaligi so'ralibdi. Restoran, bank and cafe. Demak, restoran, bank bilan kafe 3 ta joyda so'ralibdi. Mana biz xaritamizda turibdi. Mana shu xaritaga qaragan holda, ya'ni audioni eshitgan holda mana shu joylarda qayerlarda shu joylar mos kelishini to'g'ri topishimiz kerak bo'ladi. Undan keyingi savol turi albatta bizda multiple choice question hisoblanadi. Ko'pincha bunda bu turdagi savol turi boshqa testlarda ham, ya'ni aytmoqchi bo'lganim IELTS da ham yoki TOEFL va boshqa turdagi savol imtihon turlarida ham uchraydi. Bu multiple choice questioni multi levelda, ya'ni sefer imtihoni kelganda birozgina boshqacharoq bo'ladi, ya'ni qanday amalga oshiriladi. Sizga 3 ta o'rtacha extraction beriladi. 3 ta extraction beriladi va har bir shu extraction ichida 2 tadan savol bo'ladi. Extractionda bu biror bir mavzu deb qarasangiz bo'ladi. Bu degani, demak, audioda siz 3 xil mavzuni eshitasiz va mana shu 3 xil mavzuingizda har birining ichida 2 tadan test bo'ladi, ya'ni A, B, C variantdagi test bo'ladi. Misol uchun mana bizda o'zi bitta test berilgan. Sizda vazifangiz albatta testni o'qib va albatta unga mos keladigan javobni audiodan eshitib topish kerak hisoblanadi. Va oxirgi savol turimiz part 2 ga o'xshab gap filling hisoblanadi. Bu ham xuddi part 2 ga o'xshab monolog shaklida amalga oshiriladi va sizdan o'rtacha 6 ta savol beriladi va bunda ham boyagidek bitta so'z yoki bitta son yoki so'z bilan sonni qo'yishingiz kerak. Bunda ham bizga albatta topib olishimizga grammatika va prediction juda katta yordam beradi. Lekin part 2 dan farqli o'laroq bu part 6 birozgina qiyinroq hisoblanadi, darajasi yuqoriroq. Chunki mana shu yerdagi bitta bo'sh o'rinli gapni kamida audiodagi 2 ta 3 ta gap holatda tinglaysiz va eshitasiz. Shu sababli ham iloji boricha diqqatingizni, e'tiboringizni shu audio eshitayotganingizda diqqatingiz va e'tiboringizni jamlab tursangiz sizga juda yaxshi foyda keltiradi. Xo'p, mana shu asosiy savol turlarimiz edi. Demak, yuqorida aytganikdek bizda demak gap filling, albatta multiple choice question va shuningdek bizda xaritalar va matching speakerlar bo'lar ekan. Bundan tashqari bizda boya yuqorida aytganikdek ikki xil savol turimiz, ya'ni gap filling bilan yana dialog shaklidagi savol turlarimiz bizda ko'p uchraydi. Men o'ylashimcha
savol turlaridan sizda deyarli hech qanday savollar qolmadi. Endi kelinglar sizlar bilan unda mana shu savol turlaridan bittasi bilan chuqurroq kirib analiz qilamiz, tahlil qilamiz va unga qanday javob berishni o'rganamiz. Demak, unda sizlar bilan kelinglar birinchi navbatda part 1 savol turi bilan tanish bo'lsak. Part 1 savol turi ko'pchilik unchalik ham ahamiyat bermaydi, chunki uni oson deb biladi. Lekin part 1 savol turi bu juda ham muhim savol turlaridan biri hisoblanadi, chunki sizda kamida 8 ta savolingiz, ya'ni 8 ta javobingiz mana shu savolda berilgan bo'ladi. Unda kelinglar sizlar bilan birinchi shu part 1 savolga javob berishdan oldin listening qobiliyatingizni oshirish uchun biroz qizitvasak, ya'ni o'zimizni moslashtirib olsak. Demak, boya aytib o'tdim sizlarga Part 1 savol turi. Part 1 da nima dedim? Sizlarga aytganimdek 8 ta savol beriladi. Shu 8 ta savolda siz nima qilasiz? Faqatgina savolligini audioda eshitasiz. Javobi nima bo'ladi? Varaqda berib qo'yilgan bo'ladi. Keling, unda hozir bitta qizib olish uchun mana shu sizlarga savol berilgan ana shu savollarga bitta javob berib ko'raylik. Sizlarga 2 minut vaqt. Ko'rib turganlaringizda ekranda 9 ta savol turibdi. Mana shu 9 ta savolga javob berishga harakat qiling. Albatta, bo'yi yuqorida aytganimdek, javob berayotganingizda grammatika va logikadan foydalaning. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi, unda kelinglar sizlar bilan mana shu javoblarimizni tekshirib olsak. Birinchi savolda ko'rib turibsizlar, o'zi nima deydi? What time is it? Ya'ni soat nechi bo'ldi? Bu juda ham oddiy savol. Endi variantlarga e'tibor beringlar. Yes, it is late. It is 3 o'clock. No, I don't know. O'zi demak tushunyapsiz, jami javobi qaysi ekan? B ekan. Buni qanday topdingiz? Albatta, siz grammatika va logikani ishlatgan holda bemalol topasiz bo'ladi bu. Yoki masalan, ikkinchi savol turiga e'tibor beraylik. Where did you go last weekend? O'tgan hafta siz hafta oxirida siz qayerga bordingiz? O'z ko'rib turib savol qaysi strukturada kelyapti? Past simple strukturasida kelyapti. Demak, biz ham javobni past simple strukturasidan qidirishimiz kerak. Past simple faqatgina A variantda berilgan. Shu sababli javob qaysi bo'ladi o'zi? A variant hisoblanadi. Demak, part 1 savol turida javob berishda albatta audioni yaxshi tushunishimiz kerak va eshitayotganimizda grammatikani va logikadan foydalanishimiz kerak. Shunda bizga javoblarimiz ancha yaxshiroq, qulayroq topish osonroq bo'ladi. Demak, hammaning javoblari tekshirib olgan bo'lsa yaxshi, undan keyin sizlar bilan bitta sizlarning darajalaringizni aniqlab olamiz. Ishonchim komil, aramizda har xil darajadagi o'quvchilarimiz bor va ular ba'zi birlar o'ylanayotgandir, mana listening darajam qanday deb
yoki masalan riskning darajasi qanday ekanligini bilmayotgandi. Keyinda endi hozir 3 xil daraja bo'yicha sizlarning bilimlaringizni sinab ko'ramiz va qanchasini topa olarkansizlar. Birinchi turdagi savolimiz bunda bizda beginner levelda berilgan. Sizda vazifangiz nima? Audioni hozir eshitasiz. Audioni eshitayotganda mana shu yerda bo'sh qoldirilgan so'zlarni to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Savol unchalik ham murakkab emas, oson, qulay. Qani, nechtamiz, aramizda nechta o'quvchi shu savolga to'liq javob bera olar ekan? 1. I'm from Mexico. 2. There are no supermarkets. 3. I'm sometimes late home for dinner. 4. The food wasn't cheap. 5. What are you going to do in the summer? Savollarga javob berib bo'lganmisiz, unda keling javoblarimizni bir tekshirib olamiz. Ko'rib turganlaringizdek, o'zi sizlarda ham ekranlaringizda chiqib turibdi bu narsa. Demak, birinchisining javobi Mexico bo'ladi, ikkinchisiga are no bo'ladi, uchinchisiga sometimes late home bo'ladi. To'rtinchisiga e'tibor bersangiz, siz to'liq gap qo'yishingiz kerak edi. To'g'ri, ba'zi bir o'quvchilar bunga ulgurdi, ba'zi bir o'quvchilar bunga ulgurmadi deb o'ylayman. Agar lekin siz mana shu 5 ta berilgan savolda hammasiga topgan bo'lsangiz, demak, sizning darajangiz beginnerdan yuqori. Demak, siz bemalol o'zingizni ustingizda bundan keyingi qiyinroq mashq turlari bo'yicha ishlasangiz bo'ladi. Unda kelinglar aramizda elementary o'quvchilar bo'lsa, o'sha elementary o'quvchilarning darajasi qanday ekanligini tekshirib olamiz. Mana xuddi shunday bo'yi beginnerda bajarganimiz kabi bunda ham bizda 5 ta savol turibdi. Sizning vazifangiz mana shu 5 ta savol turiga xuddi bo'yi javob berganingizdek javob berish. Ko'rib turganlaringizdek har bitta gapimizda bo'sh joylar turibdi. Sizning vazifangiz audioni eshitib mana shu bo'sh joylarni to'ldirishdan iborat bo'ladi. Faqat e'tiborli bo'ling, 4-chi savolga siz nima qilishingiz kerak? To'liq bitta gapni yozishingiz kerak. Qani nechtalaring sizlar yoza olarkansizlar? Unda boshladik. 1. Are these earrings yours? 2. We need to leave early. 3. I felt angry when he said that. 4. How many eggs did you buy? 5. The metro is the easiest way to get around here. Unda bo'lsa, javoblarni sizlar bilan bir tekshirib olsaylik. Demak, ko'rib turganlaringizdek ekranlarda javoblar chiqib turibdi. Birinchisiga earrings, ikkinchisiga leave early, uchinchisiga felt angry when, to'rtinchisiga how many eggs did you buy? The easiest way to get, demak, umumiy javoblarimiz hisoblanadi. Hop, nechtalaring topdilaring? Albatta, buni topganlar savollaring, javoblarini kommentariya sahifalariga yozib qoldiringlar va albatta o'zim tekshirishga harakat qilaman. Demak, agar siz mana shu berilgan savollarning barchasiga to'g'ri topgan bo'lsangiz, qiynalmagan bo'lsangiz, demak, sizning darajangiz unda beginner ham, elementary dan ham ziyod ekan. Unda kelinglar qani aramizda agar pre-intermediate o'quvchilar bo'lsa, ularning ham bilimini bir sinab ko'rsak. Qani sizning darajangiz pre-intermediate ga yeta olarmikan? Mana ko'rib turganlaringizdek boyagidek narsa, boyada ko'rgan narsamiz, ya'ni bunda ham 5 ta gap turibdi. Faqatgina buning darajasi birozgina qiyinroq, audio siz uchun birozgina tezroq tuyulishi mumkin. Qani unda bularni ham bir tekshirib ko'raylik. Bunda ham bo'sh so'z o'rinlar qoldirilgan. Mana shu bo'sh so'z o'rinlarini audio eshitish orqali to'ldirib chiqamiz. 1. While he was visiting his hometown, he met an old friend. 2. She plays the scientist that discovers the cure. 3. If I had my mobile phone with me, I'd call them now. 4. Here are some of the top spots whose beauty you will never forget. 5. The goods have to be paid for online. Xo'p, unda kelinglar javoblarini sizlar bilan tekshirib olsak. Ko'rib turganlaringizdek, o'zi javoblari berilgan va javoblarga va gaplarga e'tibor bersangiz, gaplar birozgina murakkabroq. Albatta, pre-intermediate darajadagi o'quvchi albatta murakkab gaplarni bemalol yasay oladi va ishlata oladi umid qilaman. Demak, agar siz hamma savollarga to'g'ri javob bergan bo'lsangiz, demak, bemalol siz darajasi o'zi multi-level o'qishga yetadi. Safarga bemalol qatnashsangiz va o'zingiz ustingizda
bundan beri qattiqroq ishlab o'z istagan natijani olsangiz bo'ladi. Agar gaplarda, ba'zi birlarda xato qilgan bo'lsangiz yoki noto'g'ri yozib qo'ydigan bo'lsangiz yoki tushirib qoldirgan bo'lsangiz, unda demak biz listeningimiz ustida birozgina qattiqroq ishlashimiz kerak bo'ladi. Men o'ylashimcha hamma hozirga kelib o'zini darajasini bilib, aniqlab oldi. Hech kimga demak unchalik ham darajasini bilish qiyinlik tug'dirmaydi. Xo'p. Demak, endi kelinglar sizlar bilan shu part 1 ga o'yib bitta sample test ko'ramiz. Ko'rib turganlaringizda bizda 8 ta savol turi berilyapti. Faqatgina e'tibor bersangiz, bizda faqatgina savollari berilmagan, faqat javoblari berilgan. Sizning vazifangiz nima? Hozir audioni eshitasiz. Audioni eshitasizda mana shu to'g'ri kelayotgan javoblarni topasiz. Qani aramizdan shu 8 tadan nechtasini topa olar ekan o'quvchilarimiz? Speaker 1. Who fell ill? Who fell ill? Speaker 2. My parents want to speak to you. My parents want to speak to you. Speaker 3. Excuse me, sir. Excuse me, sir. Speaker 4. Could you pass me the salt, please? Could you pass me the salt, please? Speaker 5. Coffee, sir. Coffee, sir. Speaker 6. How long has she been with you? How long has she been with you? Speaker 7. You go in for sports, don't you? You go in for sports, don't you? Speaker 8. Can I borrow your map of Kiva? Can I borrow your map of Kiva? Unda kelinglar sizlar bilan javoblarni bir tekshirib olsaylik. Mana hozir audioda eshitgan savollaring o'zi mana ekranlarda ko'rinib turibdi. E'tibor bersangiz, bu yuqorida aytganimdek Part 1 ni topishda sizga birinchi navbatda grammatika, ikkinchi navbatda logika juda katta yordam beradi. O'zi birinchi gapda aytibdi, who fell ill? Ya'ni kim kasal bo'ldi? O'zi gapga e'tibor bersangiz, u o'tgan zamonda kelyapti. O'zi bittagina gapingiz C javobda o'zi o'tgan zamon berilgan. Bu degani, demak, o'zi bitta gapda o'zi eshitish orqali siz grammatika orqali o'zi javobni topsangiz bo'ladi. Yoki masalan, ikkinchi savolga e'tibor bersangiz, my parents want to speak to you. So is she? So does my parents. So they do. Mana ko'rib turibsizlar, savol berilgan va pastda variantlarini ham hozir o'qidik. E'tibor bersangiz, o'zimda present simple da berilyapti. Albatta, sizda javobingiz ham present simple da bo'lishi kerak. Va shunda javobimiz B to'g'ri bo'ladi. Bunda logistik jihatdan va grammatik jihatdan javobimiz B to'g'ri keladi. Demak, albatta, part 1 da bajarayotgan vaqtimizda faqatgina grammatika, logikadan tashqari bizni sal undashga, ya'ni o'qishimizga undashga yordam berish uchun maslahatim, mana shu savollarni audioda eshitgan vaqtingizda, mashq bajarayotganingizda yozib boring, belgilab boring. Mana shu ustiga savolni o'zini ham yozib qo'yish orqali siz mana shu savolga to'liqroq javob berishni o'rganasiz. Demak, qanday qilib biz umumiy listening qobiliyatimizni oshirsak bo'ladi?
Albatta, birinchi navbatda listening qobiliyatimizni oshirish uchun biz doimo aktiv va faol bo'lishimiz kerak. Ko'pchilik o'quvchilar imtihon jarayoniga kelganida, listening qismiga kelganida ular shokka tushadi, bosim ostida bo'ladi. Shu sababli ham birozgina audioga diqqat e'tiborini qaratmaydi va fokusi yo'qoladi. Shu sababli maslahatim iloji boricha diqqatingizni 30-35 minut birta joyda saqlab turishga qaratganingiz yaxshi. Bu sizga juda katta yordam beradi imtihonda. Ikkinchi maslahatimiz albatta avoiding interrupting. Interrupting degani, ya'ni birovlarga xalaq berishdan yoki chalg'ishdan o'zingizni tiying. Agar imtihon jarayonida chalg'ib qolayotgan bo'lsangiz yoki yoningizga, orqangizga qaraydigan bo'lsangiz, albatta bu sizni chalg'ish ko'p keladi va siz javobni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Va uchinchisi active listening qilishga harakat qiling. Active listening deganda, ya'ni biror bir audioni eshiting va birinchi eshitganingizda umumiy tushuncha uchun eshiting, ikkinchi eshitganingizda audioni to'xtatib, orqasidan qaytarishga harakat qiling. Bu faqatgina sizda listeningizda emas, balki sizda speakingizga ham juda katta yordam beradi. To'rtinchisi albatta avoid judgments or assumptions, ya'ni audioni tinglayotganda o'zingizdagi bor bilimlardan foydalangan holda javob berishga harakat qiling, lekin audiodan ortiqcha narsani hech qachon yozib qo'ymang. Bu yerda shu narsani nazarda tutyapsiz. Va improve your concentration. Bu aytganidek, konsentratsiya bu listening qismida juda ham muhim hisoblanadi va iloji boricha konsentratsiyangizni, yani diqqatingizni bitta joyga jamlash orqali siz hamma savolga javob topishingiz mumkin. Va albatta feedback. Feedback olish sizga juda katta yordam beradi. Mock imtihonlarda qatnashing, o'zingiz uyda mashqlar bajarib ko'ring. Nishtasini topyapsiz, qaysi savol turida qiynalyapsiz. O'sha savol turida keyin o'zingiz ustingizda qattiqroq ishlang. Va albatta oxirida sabrli bo'ling. Sabrli bo'ling, chunki listening bu oson narsa emas. Birdaniga o'chib qolmaydi. Bunga yillar, oylar talab qiladi. Shu sababli ham iloji boricha har kuni consistency deb, ya'ni har kuni doimiy ishlashga harakat qiling. Bu sizga juda katta yordam beradi. Agar shunga o'xshagan onlayn va offlayn darslarni kuzatmoqchi bo'lsangiz, kanalimizda doimo kuzatib boring. Agar shuningdek shunga o'xshagan darslarimizni jonli ravishda yuzma-yuz ma'lumot o'rtamoqchi bo'lsangiz, Registon o'quv markaziga tashrif buyuring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlarni keyingi marafonda onlayn darslarda ko'rishguncha deb qolaman. Xayr.